Assalomu alaykum barchaga. Mana sammoyka, mana shuncha sammoyka bo'lib turib, ammo bitta tarozchalik bir kunda daromad olib kela olmaydi. Bu gapimga любой yerda javob beraman. Buni rasxodlari bo'lishi mumkin, kunlik. Svet, suv, nano, pano, pena, mena. Bunda rasxod yo'q. Mashina chiqdi, tushdi. Rasxod yo'q, faqat foyda. Barakasini bersin, Xudo xohlasa. Andijon viloyati Baliqchi tumaniga Chinobodga o'rnatdik, Xudo xohlasa. 8 metrli 60 tonnali bo'lgan tarozimizni. Kimga shunaqa tarozilar kerak bo'lsa, yuqoridagi telefon raqamlariga bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Namangan viloyatining Pop tumani. 5 yil garantiyasi bilan 60 tonnali tarozi, 8 metr uzunligi, eniga 3 metr. Ko'tarish quvvati 60 tonna, 5 yil garantiyasi bilan qaytaraman. $100 boshlanadi. Minimum $100 foyda kuniga daromadi. Hamma narsani tarozdan o'tyapti. Dehqonlarimiz faqat taroziga sochyapti. Qovun deysizmi, tarvuz deysizmi, mosh deysizmi, sabzi deysizmi, bug'doy deysizmi, hammasi. 60 tonnali tarozi bemalol zakaz qilaverasizlar, kimga kerak bo'lsa.